Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Do'stlar, sizlardan bir narsani iltimos qilmoqchiman. Video roliklarimizdagi like'lar soni 3000 ta bo'lmaguncha o'z like'laringizni ayamang. Kechagi video roligimizga 3000 ta like to'plashda o'z hissasini qo'shgan barcha obunachilarimizga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Shu zaylda davom etamiz degan umiddaman. Hammaga rahmat. Manchester United futbolchisi Ronaldo jamoasiga o'tishi mumkin. Manchester United himoyachisi Rafael Varane Angliya grantini tark etib, Saudi Arabiston chempionatiga o'tishga yaqin turibdi. Manba bergan xabarga ko'ra, fransiyalik futbolchiga Portugaliyalik Cristiano Ronaldo va Senegallik Sadio Manelar sharafini himoya qilayotgan Al Nassr klubi qiziqmoqda. Klub allaqachon Rafaelning transferi bo'yicha muzokaralarni boshlab yuborgan. Qizilvistlar Varane bilan hisoblashmayapti va qishki transferlar onasida u bilan xayrlashishga tayyor. Mankunaliklar uni sotishdan 15 million euro ishlab olishni rejalashtirgan. Reece James maygacha tarkibdan chetda qolishi mumkin. Chelsea sardori Reece James o'ylangandan ko'ra ko'proq vaqtni maydondan tashqarida o'tkazib yuborishi mumkin. Dastlabki taxminlarga ko'ra futbolchi 3 oy davomida o'yindan chetda qolishi va mart oyida maydonga qaytishi aytilgandi. Nufuzli The Athletic nashri ma'lumotlariga ko'ra, James may oyigacha lazaretda qolishi mumkin. Shuningdek, Chelsea o'yinchi kelajakda doimiy jarohatlardan qochish uchun Reece'ni operatsiya qilish imkoniyatini muhokama qilmoqda. Reece APLning so'nggi turida Evertonga qarshi o'yinda yangi jarohat olgandi. Ishonchli koeffitsientlar izlayapsizmi? Unda sizga kommentariyada yozilgan yangi omad silkasi yordam beradi. Silka orqali ro'yxatdan o'ting, Real Food promo kodini yozib, turli bonuslarga ega bo'ling. Roma Lukaku'ni kelasi mavsumda ham jamoada saqlab qolmoqchi emas. Italiyalik jurnalist Fabio Santini Roma hujumchisi Romelu Lukaku kelasi mavsumda jamoada qolmasligini aytdi. Joriy mavsumda belgiyalik futbolchi Londonning Chelsea klubidan ijara asosida Romada o'ynamoqda. Juventus Lukaku'ni sotib olishini tasavvur qilish qiyin, chunki Romelu Saudi Arabistonidan ko'p millionlik taklifga allaqachon rozi bo'lgan. Roma muxlislariga Lukaku mavsum oxirida ketishini oldindan aytishim mumkin. Bu allaqachon ayon bo'ldi deya Santinining so'zlarini keltiradi jurnalist Simon Phillips. Keyin bu natijaga erishgan birinchi futbolchiga aylandi. Bavariya hujumchisi Harry Kane Chempionlar Ligasi guruh bosqichida Manchester Unitedga qarshi o'yinda Kingsley Coman'ga assistentlik qildi. Bu angliyalik hujumchi uchun joriy mavsumdagi 30-chi golda ishtirok etishi. U 2023-24 mavsumda Yevropaning top 5 ligasida bunga erishgan birinchi futbolchiga aylandi. Harry hisobida 22 ta gol va 8 ta golli uzatma bor. Kane Bavariyaga yozgi transferlar onasida Tottenhamdan kelib qo'shilgan edi. Tomonlar 2027-ning o'rtalarigacha amal qiladigan uzoq muddatli shartnoma imzoladilar. Manchester Unitedning Ten Hag borasida rejalari oydinlashdi. Manchester United yaqin orada Erik Ten Hagni iste'foga chiqarishni rejalashtirmayapti. The Independent xabariga ko'ra, Manchester United Jim Ratcliffe va uning kompaniyasi tomonidan klub aksiyalarining bir qismi sotib olish bilan bog'liq vaziyat yakunlanmagunicha murabbiyni o'zgartirmaydi. Qayd etilishicha, Ratcliffe o'tmishda Ten Hagga ma'qul kelgan va jiddiy qarorlar qabul qilishdan avval klub tuzilmasini batafsil bilmoqchi. Ammo ehtimol MU'ning bu haftadagi natijalarga qarab vaziyat o'zgarishi mumkin. Ten Hagning qo'llab-quvvatlanganiga qaramay, uning qarorlari klub ichida sarosimaga sabab bo'lmoqda. Manchester United Niderlandiyalik mutaxassis ma'lum bir o'yin uslubini rivojlantira olmadi deb hisoblaydi. Qayd etilishicha, Ten Hag va Rafael Varane o'rtasidagi mojaro haqida avval paydo bo'lgan ma'lumotlar haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Manchester United bosh murabbiy Harry Maguire jamoa o'yiniga ko'proq mos tushadi deb hisoblamoqda. Van de Beek borasida Manchester United Germaniya klubi bilan muzokaralar o'tkazmoqda.
Manchester United'ni tark etishi kutilayotgan Donny van de Beek uchun Germaniyaning Eintracht klubi kurashga qo'shildi. Frankfurtliklar yarim himoyachini ijaraga olishni istamoqda va tomonlar o'rtasida muzokaralar davom etyapti. Bu haqda Fabrice Romano xabar berdi. Jurnalistning ta'kidlashicha Van de Beekni qo'lga kiritish uchun Girona ham harakat qilmoqda. Ammo Eintracht kurashda favorit bo'lib turibdi. Niderlandiyalik futbolchi mavsum boshida jarohat olib safdan chiqqandi. U hozirgacha Manchester United safida 2 o'yinda maydonga tushdi. Qiziqarli tomoni, u mazkur mavsumda 21 daqiqa maydonda harakat qilgan. Jahon futboli tarixida chuqur iz qoldirgan Cristiano Ronaldo Saudi Arabistonida baxtiyor ekanligini ochiq tan oldi. Al Nassrda o'zimni baxtiyor his qilaman va bu büyük klub bilan birga katta sovrinlarni qo'lga kiritish imkoniyatini intizorlik bilan kutyapman. Men Al Nassrga avvalroq o'tmaganimdan qattiq pushaymonman, lekin hozir shu yerdaman va muvaffaqiyatga erishish uchun borimni berishga tayyorman, deydi Portugaliyalik yulduz. Ronaldo Al Nassrda 2023-yilning boshidan to'p tepmoqda. Hozirgacha 41 ta uchrashuvda maydonga tushib 34 ta gol va 12 ta assist muallifi bo'ldi. 38 yoshli forvarding saudaliklar bilan shartnomasi 2025-yilning yozgacha tuzilgan. Barsa futbolchisi 2 barobar ko'p maosh olish imkoniyatidan voz kechdi. Barcelona markaziy himoyasi Ronald Araujo faoliyatini Angliya Premier Ligasida davom ettirish imkoniyatidan foydalanmadi. Sport S saytining ma'lum qilishicha 24 yoshli futbolchi Manchester Unitedning taklifini qabul qilmadi. Angliya grantda Uruguaylik futbolchining maoshini 2 barobar oshirishni va'da qilgandi. Biroq Araujo maqsadi Barselonada qolish ekanligini ta'kidlab, manchesterliklarga rad javobini berdi. Ronald Araujo Kataloniyaliklar asosiy tarkibida 2020-yildan beri o'ynayapti. Uning shartnomasi 2026-yilning yarmigacha davom etadi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqgan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.